Ko'rganing buyuniga ketgan ko'rgani. Asabimga margat qilishma, urib o'ldirib qo'yaman. Bor mollarga qara. Bor tovuqlarga don ber. Ye, cho'ng, sizga kim suv sepdi? Yuring, oyog'ini sindiramiz. Uf, yana choy bilan nonni o'zimi? Har kuni shu ahvol. E, ha, siz Ilon Maskni o'g'lisizda, to'g'rimi? Siz великий siz u. Hali sushi, steak, teklar yeysiz. Dada, kalbasa yeyman, kalbasa olib bering. Moni yeng, moni. Mo murabboni yeng, cho'ng. O'zi uchalang yetmaganingdek qo'shni ham bitta bolasini tashlab ketdi. Yo, qo'shni bolalaringga yaxshiroq tarbiya bersang bo'lmaydimi? O'riklarni qoqib yuboribdi-yu. Ha, qo'shni o'pkalanma, bo'ldi, o'zim urushib qo'yaman. Sen hayvonlar o'g'irlik qilyapsanlar, ha? Tez tez kir. Hayvon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tez tez uni tog'oraga bo'shatish, ayin kelsa kompot qiladi. Bu shotini miqi qochib qolibdi-yu. Bor, bolg'ani olib kel. Hozir, dada. Qani? Nima yo'q? Ey? Sardor! Hozir, hozir. Shunaqa payt yo'q bo'lib qoladi o'zi. Bu nima? Bu nima? Ha, qo'ydi qo'ltig'i. Yo'r mayoqqa. Mayoqqa yo'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana sadoldan qo'rqasan. Aka. Tog'a o'g'li yeb qo'ydi. Farosati yo'q. Hayvon meni sharmanda qilib, mayoqqa yo'r, mayoqqa sharmanda qilmay yo'l yur. Yo'llaringga boshim egay, bolaligim, beboshligim. Hamdam! Qo'y, mazam bo'lmay ketyapti. Yo'q. Nazira, mazam bo'lmayapti. Bilasiz, bolalarim hammasi o'g'il bola. Uyda ish ko'payib ketdi-da. Qarashib yubora olmaysizmi? Opa, man Dubaydaman u. Ha? Yoqmadimi? 3 ta o'g'il tuqqandan ko'ra bitta qiz tuqqanimda hamma ishlarimni qilib berardi, mehribon bo'lardi. Yo, biz ham qilaveramiz o'sha ishni, ha? Voy. Yarashibdi. Endi ishingizni topibsiz. Nima qilyapsiz? Ishlama, o'zizchi? Menmi? Mashinamni yuvyapman. Tog'oradami? O'g'lim magazinga chiqib kelgan, non, parashut, bumaga olib kelgan. Voy, voy, mazam bo'lmayapti. Manoyi olib keldim. Qatiq, ruchka, bodring. Nima? Oyi, pichoq qatta. Voy, o'li, nimaga? Ovqat qilmoqchiman. A, o'sha oshxonada turibdi-yu. Topolmadim, hech qayerda yo'q. Sen shunaqa topolmaysan-da, men hozir o'zim borib topib beraman hozir. Shuni ham topolmaysan-da, mana turibdi-yu. Yaxshimisiz, oyi? Menga bermang o'yni. Ikkalangga ham yo'q. Voy, charchab.